Assalomu alaykum. Bugun seksologiya bo'yicha kelgan savollarga javob beramiz. Alberto ichdan kelgan savol. Ayol kishi qonayotganini qanday bilsa bo'ladi? Ular ko'pincha aldaydi. Ayollar ko'pincha turmush o'rtoqlarini xafa qilmaslik uchun orgazm ola olmayotganini ham ko'rsatmaydi va aldashga majbur bo'lishadi. Aslida esa ayol kishini qoniqganini qanday bilsa bo'ladi? Orgazm his qilgan ayollarda qinidagi bo'lgan mushaklarni qisqartirish jarayoni juda ham kuchli bo'ladi va buni erkak kishi ham his qilishi mumkin va shu bilan birga nafas olishlari va ko'zlarini kattarishidan bilsa bo'ladi.